Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Yine, xudo xohlasa, дубайский pechatlarimiz ham bitdi. Ko'rib, xudo xohlasa, laykni kuzatib boraverasizlar, yurakchani. Kim ishini sifatli ish kerak bo'ladigan bo'lsa, ekranda nomerlarni qo'yamiz. Yine sizlarga shu eshiklarni tanishtirsak, штамповка larimiz, disklarimiz 1-2lik, нишойка larni yopishtirib, sonra zamoklarni ishlab beryapmiz. Yine, xudo xohlasa, нишойка larni yopishtirib, mana yonboshlarini har xili modada o'tib beraveramiz, xudo xohlasa. Arkasına keladigan bo'lsak, o'zini цвет ida alikabon, shurub yo'q, yine клей qo'yibmiz. Mana ko'rib, baho berib boraverasizlar, xudo xohlasa. Mana arkasini ham demir vidalar ilib, mana xudo xohlasa. Mana kuri zamok ses chiqadi yine. Hamida dinglar. Kimga shunday ish kerak bo'ladigan bo'lsa, xudo xohlasa, ekranda nomerlarni qo'yamiz, telefonlashaverasizlar.